shunday qilib o'n yettinchi asrlarga kelib fan olimlari xulosaga keldilar kopernik nyuton nazariyalaridan kelib chiqqan holda bu uch natijani xulosa qilib chiqardilar bu haqida bertrand ruzel degan kishi aytadi fan olimlari uchta xulosaga keldi birinchi xulosa haqiqatlarni bilish uchun uni mulohazaga ko'ra barpo qilish kerak rivoyatga ko'ra emas degan xulosa nima degani bu ya'ni masalan koinotdagi haqiqatlar borku yer aylanishi va hokazo o'sha narsalarni bilmoqchi bo'lsang diniy rivoyatlarga qarama buni mulohazaga barpo qil ya'ni kuzatuvga ko'ra tahlil qil degan xulosaga kelib qoldi o'sha fan olimlari chunki diniy rivoyatlarga qarasa u umuman to'g'ri kelmayaptida haqiqatga ikkinchi xulosalari tirik organizmlardan boshqa har qanday olamdagi hodisalar ular maxsus tabiat qonunlariga ko'ra o'zini o'zi boshqarish nizomi bilan yuradi u tashqaridan ta'sir qiluvchi kuch bilan emas degan xulosaga kelishdi bu ham o'sha nyuton qonunidan kelib chiqib shunaqa xulosaga kelishyapti ya'ni go'yoki yer tortadi shuning uchun u tashqaridan ta'sirga hojat yo'q yerda ham nimadir tortib turadi u nimadirni boshqa nimadir tortib turadi degan xulosaga kelishyapti bu ham o'sha kanisani qiliqlaridan aks ta'sir qilganidan chiqayotgan natija uchinchisi yer koinot markazi emas va inson ham yerni ujudga kelishligidan maqsad maxluq emas degan xulosaga kelishdi ya'ni biz musulmon tarzida aytamizki yer inson uchun yaratilgan deymiz to'g'rimi ular aytyaptiki yo'q yer u inson uchun yaratilmagan o'zi inson yaratilishidan g'oya ham yo'q o'zi ilmiy e'tibordan qaraganda insoni yaratilishligida hech qanday bir uni ortda ko'zda tutilgan maqsad yo'q degan xulosaga kelishdi bularni birontasini biz hozir to'g'ri deayotganimiz yo'q masalan yer koinotni markazi emas degan jihatidan boshqa o'sha jihatlari cihazı to'g'ri haqiqatdan yer koinotni markazi emas deganligi lekin bu qarorlari ularda to'g'ri emas lekin shunga kanisa sabab bo'ldi baribir ana yani shu qilib ana shu o'n yettinchi asr kanisaga qarshi qo'zg'olon asr bo'ldi endi o'z navbatida kanisani zulmiga nisbatan ham eng qattiq en asr zulm so'qqiga chiqqan asr bo'ldi kanisa ro'yxat ro'yxathiqdi unda kitoblar nomlari taqiqlangan materiallar va taqiqlangan olimlarni ismlari bo'lardi agar ana shu ro'yxatdagi kitoblar va olimlarni gaplari kimda kuzatilsa va eshitib qolinsa taftish mahkamasiga olib ketib uni jazolanishi azob berilishiga kanisa ijosat bergandi endi shu yerda to'xtab bu qiliqni hozirgi holatga qarasak ham ko'ramiz masalan erinmasdan varaq varaq qilib taqiqlangan kanallar va saytlar ro'yxatini tuzib chiqqan qarasangiz davlatlar qizig'i u kanallarni nomlarini o'zgartirib yuboraversa odamlar keyin varaq varaq kitobdek bo'lib ketgan ularni ro'yxati odamlar uni yonida ko'tarib yuradimi endi qaysi kanal taqiqlangan ekan qaysi taqiqlanmagan ekan bilish uchun ana yani, shunaqangi bir ahmoqona narsani o'ylab chiqdida kanisa ham o'sha taqiqlangan ro'yxatdagi ki, kitoblar yoki ulamolarni gaplari kimdan chiqib qolsa kanisa uni qamagandek hozir ham ko'ryapsiz shunaqangi ekspertiza deydi diniy idoradan keladi boshqa yoqdan o'shanaqangi ekspertizadan o'tgan ya'ni taqiqlangan deb topilgan materiallar keyin kimdan chiqib qolsa olib borib qamaydiu va kanisa shu darajada ko'rko'rona faoliyat olib borardiki alamidan har qanday yangilikka kurashardi u yangilik foydali bo'lsa ham misol uchun almaniyada rois baladiya ya'ni mayyor bir yoq gaz bilan ishlaydigan chiroq ixtiro qilgan chiroq oddiy bu insoniyatga foydami kanisa ana shunga ham kurashgan nimaga desa davoni qarang chunki olloh tunni qorong'i qilib yaratgan emish kunduzini yorug' qilib yaratgan emish e, sen bu gazdan chiroq ixtiro qilib ollohning xilqatini xohishini o'zgartirib tunni kunduz qilib yuboryapsan deb davo qilgan ekan shunga ham qarshi bu alamzadalikdan boshqa narsa emas bu olloh tunni qorong'ilik qilib yaratgan bo'lsa hop shuning uchun endi chiroq ixtiro qilish mumkin emas bo'lsa qadimdan qarasak ham payg'ambarlar ham chiroq yoqqanku ular ham noto'g'ri ish qilganmi endi demak bu narsa aqlga ham dinga ham teskari ana shunaqangi bir mutasiflik farosatsizlikni aytamizku biz o'zimizni musulmonlar ichidagi xavorijlarda ham kuzatasiz tushunmaydi shariatda bir narsalardan maqsad nimaligini va kanisa keraksiz darajada xususan ana shu ilm fan vakillariga nisbatan ishlariga aralashib tashladi keyin ilm fan vakillari bu narsani katta bir fursat deb bildilar shu kanisa nizomini o'zini qulatishga chunki kanisaga qarshi ilmiy va tajribaviy dalillar bilan gaplarini isbotlab beraverganilm fan olimlari kanisa esa ularni qarshisida urib qamashdan boshqa narsaga yaramasdi yani ana shu bilan borgan sari kanisaning nomi tushib va ilm fanni nomi ko'tarila boshladi chunki ular hamma gapini tajriba bilan dalil bilan isbotlab beryapti kanisa esa zulm qilishdan boshqasiga yaramayapti demak o'n yettinchi asrdagi fan va falsafa ulamolari dinga hujum qilganliklari bu aslida kanisaning o'zini ahmoqligidan kelib chiqqan narsa ekan bu kanisani o'sha olimlarga bo'lgan bo'lmagan o'rinda zulm qilaverishidan kelib chiqqan reaksiya ya'ni aks ta'sir ana shu keyin o'sha ilm fan olimlari dinga nisbatan kurashishligiga olib keldi ularni kanisa o'zi ateist qildi ateizmga kurashaman deb ana shu joyda yana bir masala kelib chiqadi unga ham to'xtalib o'tishimiz kerak bugun ko'pchilik ba'zi saroy mullalarni ko'radi ateistlar bilan urushib bi yotibdi yoqalashib ha ularni mot qilib qo'ydi ovozini o'chirib qo'ydi makak makaklab qoldi hech narsa deyolmay qoldi deb keyin hammaga tarqatgan ular bilan tortishgan janjal qilgan gaplarini ko'pchilik ana shu paytda o'zicha o'ylaydiki zo'r ish qilyapti saroy mullalar qara deydi sen saroy mulla saroy mulla deb faqat o'zimizniki bilan ovora bo'lib turgan joyingni joyingdaeyd atistlar bilan urushyapti deydi ana shu johil odamlarga bir narsani tushuntirmoqchimiz shu saroy mullani qilayotgan ishi e'tiqodini aytmayapman men ishini qadimda kanisani qilgan ishidan farqi yo'q ham mana din uchun o'sha ilm fan olimlari boshqalarga kurashgan o'zicha ateizmga qarshi jang qilyapman deb xudosizlikka qarshi kurashyapman deb lekin insofsizlarcha yondashishi ana shu ateizmga ham istehzo tarzida kurkurona ularga zulm qilishi bu rivojlantirgan aksincha ateizmni hozir ham shunaqa bo'ladi demoqchimiz xususan bizni jamiyatda o'zi qarang nechi foiz ateizm odamlar aytyaptiki to'qson besh foiz odam musulmon ekan deyapti ho'p nima bo'lganda ham ateist emas ya'ni qanaqangi musulmonligidan qat'iy nazar ateistlar bo'lsa bir foizi tashkil qiladi yo tashkil qilmaydi endi ular bilan yoqalashaverish keyin uni o'ldirib yubordim unio qilib qo'ydim deb hammaga maqtanib ularni gaplarini olib chiqib internetga tarqatish bu ularni yo'nalishini rivojlantirishdan boshqa narsa bo'lmaydi bu bizni jamiyatda birinchi darajali muammo ateizm emas hozir hech kim buni inkor olmaydi birinchi darajalik muammo ateizm emas aksar odam yomon ko'radi ateistlarni musulmonlar biladi ularni kimligini sen ularga ana shunaqangi darajada ularni haligi shamata qilib deyiladi ya'ni istehzo qilib ustidan kulaverishing uni battar rivojlantiradi xolos unga kurashyapman deb o'ylaysan o'zingcha bu aks reaksiya beradi rivojlantirib yuboradi bu narsani dalil mana shu narsaga aytyapman quruq gap emas bu mana tarix kanisani shunaqa qilgan chunki pichoq suyakka borib taqalgandan keyin ular ham jiddiy bir, bir kirishadida bu dinga qarshi odamlarni nafratlantirishga dinni odamlardan hayotidan yaramasligini isbotlab berishga hayotga siyosatga yaramasligini isbotlab berishga ilm fanga yaramasligini isbotlab berishga harakat qilaveradi keyin ular keyin sen uni tarqatib berasan ular hozir bir ateistlik kanal ochib olsa nechta odam ko'radi ularni mingta odam ko'rmaydi tarqatayotgan ma'lumotini qarasangiz sen endi diniy kanal ochasanda atizmga unday atizmga bunday deb millionlagan odamga ularni shubhalarini tashlab berasan bu yoqdauni ko'rmagan odamlar tushunmaganlar ko'rmaudlar ha bu yerda katta bir ilmiy bahslar ketyapti atizm bilan deb o'ylab xursand mana yani shundi aytyapti bu indifa ama ya'ni o'sha ilm fan olimlarini ham ko'rkurona keyin dinga kurashishiga olib keldi deyapti kanisa chunki kur ko'rkurona ilm fanga kurashgan atizm bahonasi bilan ular kanisaning qulligidan ozod bo'lishimiz kerak degan xulosaga de keldi ya'ni ilm fan vakillari ularda ho'p kanisadan ozod bo'lsak keyin nima qilamiz degan gap yo'q edi faqat birinchi darajali narsa shu kanisadan qutulishimiz kerak degan davo bor edi nima degani bu endi hozir ho'p kanisa nizomini yiqitarsan keyin u'niga qanaqangi nizom olib kelasan badil deyiladi o'rinbosar bormi senda ana shu savolga javob yo'q bo'lgan o'sha mutafakkirlarda ham xalqda ham faqat nima ularda shu kanisa jonga tegdi degan gap bo'lgan endi bilingki qachonki agar shunaqa vaziyat vujudga kelsa ya'ni bir muhit yoki tizim jonga tegdi uni qulatishimiz kerak desada odamlar ho'p qulatding ham deylik keyinchi degan savolga javob yo'q bo'lsa bilingki mana bunaqangi odamlarni kimlardir qo'g'irchoq qilib ishlatadi ular orqali qo'zg'olonlar uyushtiradida yiqitadi o'sha xalq xohlamayotgan odamlarni keyin xalqdan foydalanib o'zlarini tayyor turgan bir qandaydir rejalarini amalga oshirboadi ular buni tasdig'ini mana shu yevropani tarixida fransiya qo'zg'olonida ham ko'rasiz xalq ezilgan odamlar podshohlar va kanisaga qarshi inqilob qilgan uni yiqitgan podshoh luisni o'ldirishadi fransiya qo'zg'olonidan keyin hozir o'tamiz fransiyani qiroli u ya'ni va kanisalarda ham hammasini vakolatini cheklab tashlashadi xo'p endichi endi qanaqangi nizom davlat boshqaruviga kelish kerak degan narsaga savolga javob bo'lmaydi xalqda ana shu paytda masonlar va boshqa ateistlar xalq qo'zg'olonini o'zlashtirib oladi mana yechim bizda deydida ana shu ilmoniylik demokratiyani olib keladi yechim shu dinni o'zi yo'qotish kerak deydi ba'zilar ba'zilar aytadiki yo'qotmasak ham faqat cherkovga qamalish kerak deydi o'zi demokratiya bo'lishi kerak odam xohlagan narsasiga e'tiqod qilish kerak deb xalq lekin uni istamagan bo'ladi xalq chunki masihiy bo'lgan bo'ladi lekin og'zini ochib qolavergan o'g'rlab ketishdi natijani xuddi shuni endi tarix bo'lsa bu bugungi ham ko'p misollarni ko'rasiz misol uchun aytdik misrda qarang xalq ihvonlar hukumatiga qarshi qo'zg'olon qildi ihvonlar har holda musulmonlar ular baribir mana hozirgi hukumatdan yaxshi ilmoni hukumatdan ya'ni shu zekular hukumatdan tog'ut diktatur hukumatdan yaxshi edi xalq aytdiki ha ehvonlar zulm qilyapti svet o'chadi benzin yo'q non qimmatlayapti ho'p aytaylik ehvonlarni de, yo'qotdinglar o'rniga kimni olib kelmoqchisizlar degan savolga javob yo'q edi xalqda har bir gap bo'lardidi ha hamman shularni ha, ha, da orqasidan dastaklab mana yerda izroil xalqni namoyishga chiqardi armiyani dastakladi izroil misr armiyasini namoyishga chiqaringlar dedi askarlarni ham hamma qalan qalang'ilarda chiqarildi iqonlari yiqitildi keyin xalq o'ylagan odam keldimi yo'q na dinga na dunyoga foydasi yo'q bo'lgan bitta odamni yevriylar mana isi olib kelib qo'ydi misrga xalq endi o'tiribdi nima bo'ldi endi deb xuddi shu siyosatni mana tunisdagi inqilobda ham liviyadagi inqilobda ham ko'rasiz boshqa yoqlarda hamma yoqda xuddi shunaqa bo'ladi shuning uchun ham mana shu gap juda muhim hozir garchi ozgina mavzudan chiqish bo'lsa deb bunga to'xtalib o'tyapmiz odamlarni g'ami deyapti man qarang o'sha o'n yettinchi asrlarda qanday qilib shu kanisani zulmidan qutulsak ekan deyish bo'lardida ho'p qutulsak keyin nima qilamiz degan narsani g'am deyapti unga reja yo'q tayyorgarlik yo'q natijada o'g'irlab ketishdi xalqdan shu qo'zg'olonni o'g'irlab ketdi degan o'zlashtirib ol demak o'sha ateistlar va masonlar xalqni kanisaga bo'lgan nafratidan foydalangan ya'ni bu narsani esa o'sha ilmiy suratda ilm fan olimlari bilan isbotlab berishgan ular keyin kanisani yaroqsizligini yani.